Assalomu alaykum deymiz, hurmatli obunachilarimiz. Bugun 2021-yilning aprel oyining 9-kunida biz hozir onajonimiz Muborak onajonimizni tabriklashga yetib keldik Siringul butiki nomidan. Albatta, Orzubek o'g'illari nomidan, Yulduz kelinlari nomidan ularni chin yuragimizdan tabriklaymiz. Sovg'alar, gullar hamda ajoyib shirinligimiz mana shunday tortimizni hozir olib kirib, chiroyli she'rlar bilan onajonimizni tabriklaymiz. Yana bir bor tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin Muborak onajonimiz. Siringul butiki sizni sevadi. Nomidan sizda tug'ilgan kun bilan muborak bo'lamiz. Xonajon, siz eng boy badavlat inson. Chunki sizda mana shunday farzandlaringiz, yaqinlaringiz bor. Sizda mana shu tug'ilgan kun bilan chinligimizdan tabriklayganmiz. Xudo xolasi 100 yillik yubileylaringizga kelib, hamisha biz san'atkorlar xizmatida bo'laylik deymiz. Onajonimiz boringizga shukr. Albatta, kunni tunga o'lab, tunni kunga o'lab mana shu farzandlarni katta qiladi, boyligiga yetkazadi. O'zi yemay yediradi. O'zi kiymay kiydiradi. O'zi albatta mana shuni ichmay ichiradi. Farzandlar uchun ishlaydi bog'onalar. Onajonlarimizga qancha xizmat qilmasak ham shuncha kam. Mana shu onajonlarimiz baxtimizga hamisha sog'yat, salomat yursa deymiz. Ona uchun hech narsa kerak emas. Mol dunyo, pul yoki bahokazo. Onajonimiz uchun shu farzandlar sog'-salomat yursa, shu farzandlar qorni to'q bo'lsa, farzandim sovuq qotmasa deb yuradigan kim? Mana shu onajonlarimiz bo'ladi. Onajonimiz, sizga yana bir bor tug'ilgan kunlar bilan muborakbod etib, Orzubek o'g'lingiz, Yulduz keliningiz emas, qizingiz. Albatta barcha kelgan mehmon va mezbonlar nomidan sizni chin yuragimizdan tabriklaymiz. Onajon, sizga qancha ta'zim qilsak, shuncha kam. Chunki siz bizning boyligimizsiz. Sizsiz hayot hayot emas. Albatta bejizga kishmaydi, onajonlarimiz oyoqlari jannat deyishadi, to'g'rimi? Onajonlarimizga qancha mehnat qilgan bo'lsa, shuncha mehmonlarni qaytara olmaymiz, hattoki. Qaytarsak ham, ko'p narsa qilsak ham, butun dunyoni albatta oyoqlari ostida ko'rsak bu ham kam deydi. Albatta onajonimiz hamisha yo'llaringiz yorug' bo'lsin deymiz. Hayotingiz, umringizga umr qo'shsin deymiz Xudoing taolo. Albatta mana shu fursatdan foydalanib onajonimiz mana shu o'g'lingiz, kelingiz, hamma oila a'zolari nomidan mana shu ajoyib qarsaklar ostida albatta gullardan qabul qilasiz. Nima deymiz? Onajonimiz albatta Alloh sizni o'zi panohida asrasin deb. Albatta mana shu xonadonga nur kirsin deb o'g'lingiz, kelingiz mana shu ajoyib Qur'on kitoblarini sizga yo'llanglar. Albatta mana shu Qur'on kitobi xonadoningizga kirgan Allohimizning ne'mati ilohim nur kirsin deymiz. To'y tomosha bo'lsin deymiz. Yomon kunlarimiz bo'lmasin deymiz. Uzoq safardagilar xatasiz bo'lsa deymiz. Tezroq mana shu kasalliklar yo'qolib ketsin, yo'llar ochilsin. Kelaylik to'y qilaylik. Onajon, tashvishlaringiz bo'lsin. Faqat to'y tashvishi bilan yuring deymiz. Boshingiz to'ydan chiqmasin deymiz. Hamisha farzandlar baxtiga, nevaralar baxtiga, yaqinlar, kelinlar, o'g'illar baxtiga hamisha sog'u salomat yuring deymiz. Bu dunyoda faqat sog'lik salomatlikni tilaymiz hamda mana shu Qur'on kitoblar ham qarsaklar ostida qabul qilamiz. Sizga atalgan yana ajoyib she'riy satrlarimiz bor. Agar ijozat bersangiz, agar mehmonlarimiz ijozat bersa, agar mana shu she'riy satrlarni albatta Orzubek o'g'lingizdan qabul qilasiz. Mehribon, xushzabon, ko'ngli pok. So'zlari shirindu, qalbi yumshoq. Dilimga g'am qayg'u o'rnashgan onim, ko'nglimni ko'targan mehribon onam. Barchadan mehribon farishta onam. Dard kelsa yengasiz, bizga bildirmay. Bizni kuldirasiz, o'zingiz kulmay. O'zingiz u joyga bir bora bo'lmay, hoji inson bo'l deb duo qilganam. Barchadan mehribon farishta onam. Dardingiz olay, Munis onajon. G'am ko'rmang. Yuzingiz kulsin onajon. Bizning baxtimizga sog' bo'ling har on. Ozgina dard ko'rsam doim parvonam. Barchadan mehribon farishta onam. Yig'lamangiz, chidolmayman ey onam. Siz kerakim, siz munisam, farishtam. Xizmatingiz ayting, tayyorman har dam.
barchadan ko'nglimni topgan, yo'l topgan onam. Orzudek o'g'lingizda mehribon farishta onam. Bir chiroyli bir ovoz qo'ysangizdan yangisiz. Qarshi chiroyli she'riy satrlarimiz siz uchun ajoyib. Bu hali hammasi emas, bilamizki, farzand shuni, to'g'rimi? Farzanddan ham shuni kim? Albatta nevaralar shuni. Daragidan ko'ra mag'zi shirin deydi. O'sha uchun bolajonlarimiz nima yaxshi ko'radi? Albatta shirinligimiz, ya'ni mana shunday ajoyib tortimiz. Onajon, sizga bir iltimos qilardik, bir niyat qiling. Bir tilak bildiring. Albatta mana shu yerda kelgan mehmonimiz, bolalarimizni ham xonadonda mana shunday to'y tomosha bo'lsin deymiz. Mana shunday o'g'lingizni, albatta kelinligingizni tarbiya berganingiz uchun ming rahmat deymiz. Hamisha sizlar orqangizdan faqat rahmatlar eshitadilar. Hamisha baxtlariga sog'-salomat deling. Hamda aziz mehmonlar, keling, kayfiyatni tushirmaymiz. Biz bu yerga yig'latish uchun kelmadik. Biz bugün fakat kuldurmuş için. Aytkençe, neçin yaşa yakındayız? 59, anda yapsınlar bana. 18'ki indi kadar bastı. Yüzünüzü yapamadı aşkıyma. Bana şimdi hemişe yaş bunu yüreğindeyimiz. Albatta yüzünüzden kürgü aramasın deyimiz ona can. Hemişe farzlarından baktığınız soğuk salamadırım. Kelin yedi niyet kılarsınız, bıltırak bıldırarsınız. Kelin bana şu şamlarda koşuklar. Bunlarımız hemen koşuklarımız doğru mu? İngilizce koşuklarımız happy birthday to you deydi. Bana şu koşuklarını bir gelip de aydın. Şamlarımız niyetle koşuklarımız. Ballarım sog bo'lsin, salomat bo'lsin, safari bexatar bo'lsin. Ballar bilan, kelinlar bilan qo'sha qarisinlar. Hamisha sog salomat bo'lsin. Hamisha boshqinamga, ballarim. Nima niyat qilsanglar, Alloh niyat qilarlaringa ishingizga erishinglar. Sog bo'linglar hammalaring. Rahmat kelaring uchun, rahmat sizlarga ballarim. Chiroyli qarsanglaringizdan yig'lasin. Har bir tabrik so'z o'zining isboti bilan bo'lishi kerak, to'g'rimi? Qanday qilib isbotlab berasiz? Nima deb o'ylaysizlar? Qanaqa tabriklarni rahmat, mana bor ekansiz. Endi mana o'zingiz aytingiz, hammani endi majbursiz, hammani turg'izib, mana shu tabriklarni isboti bo'lmoq uchun chiroyli raqslar bilan isbotlab berasiz. Tashqarida o'ylaymiz biz. Agar bo'lish uchun kimiz beda mayda joy, to'g'rimi, shuning uchun kelinglar. Hammalaringizni tashqariga taklif qilamiz, hamda barchalaringizni raqslarga chorlab qolamiz. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deb chiroyli qarsanglar. Aziz mehmonlar, mana shu yerda o'tirgan albatta yosh urug'ing sog'lomlas bobojon, tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin deymiz. Onajonimiz, keling yaqinroq. Albatta mana shu yerda akajonlar turibdilar. Yoshlar, qutlab turgan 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 yoshlar,
manushu bandar mene yordan huzurni gursun hamma va dinamiz chetmisin hamma Allohdan tilaymiz tejlikda salomatlik mana bu ro'za ekin o'yinki kishilar ro'za ramazon bo'ladi hamma ro'zamona sog'lomat yetkazadi amonesa bandarlarning chaqiriq va hamma sog'lomat salomat bo'ladi mana shu sirma umr uzoq maqsad tilayman hamma vaqti bandarlarni huzurni gursun ularga xudo bergan umrni umrni ko'rsin mana shu yaqinda orzay to'g'risida kelsangizlar ayol kelmasin mana shu o'tgandan podshohni aroq ruhlardan shod bo'lsin shularni aroq ruhlar qo'llab quvvatlasin mana shu kelinni yurgan ikkita bolasini podshohni aroqlari ruhlar qo'llab yursin hamma vaqtga hurmatli tili tomosha bo'lsin hamma vaqt yaxshi kunlari xudo atayotgan bo'lsin prezidentimizga rahmat sog' bo'lsin salomat bo'lsin dinimiz tez bo'lsin rahmat sizlarga Bazen umurumda değil. Hamur daha çok otur bana şov söyle. Ben de kaçta diyorum ki deyim. Deyim ona bir yere koydum. Çiğörünü kurup, ama bazı yaş kuruyorum ben kuruyorum. Bacım, rahmat sıkı yapacağım. Garson da uçur, umarım uçur. Ama, ama sıkı yapacağım. Bravo. Bu arada. Bir insan, bu çoğun çekim çoğun. Rastlarla, tabrikalarımızda devam edelim.